Demak do'stlar, Cobalt so'raganlarga Cobalt avtomashinasi 2015-yil ishlab chiqarilgan, Avtomat 1 so'raganlarga 2005-yil ishlab chiqarilgan Damas 1 avtomashinasidan. Demak Tico so'raganlarga Kareski 96-yil ishlab chiqarilgan, Nexia so'raganlarga yana bitta sariq Nexia 2001-yil. Yana bitta Nexia 1 97-yil ishlab chiqarilgan. Yana bitta Nexia 1 97-yil ishlab chiqarilgan dedik. Oq sveti endi kraskasi pulli bo'lganmi buni? Kraskasi bor, strachniylari yo'q, qisqasi. Oldini ochib ko'rsatamiz. Xo'p, so'z tremblyor. Akkumulyator holati yangi, mana gidravlika, reduktor. Motor rasxodlarimiz qanaqa endi, to'g'a? Abdul tomonlama yo'q, bo'q. Yo'g'i? Xo'p, gazimiz temir metan. 90 talik. Xo'p bo'ladi. Xo'p, balonlarimiz yangi, xadoylarimiz qanaqa? Xadoylar zo'r. Kihol polik mana to'shakchalari bor. Bu yoqlar qo'lda. Zaryadniklar turibdi ekan. Suyaklar butun to'g'ri asosiysa. Xo'p. Orqasi qanaqa ochiladi? Nimada ochiladimi? Kaltta. Ochib oldik. Xo'p. 90 talik temir metani. Mana zapaska baloni joyida. Pul holati shunqa bo'lgan ekan. U tagi chirib boshqa bo'lib ketmaganmi? Agar tangada joy bo'lsa, tekinga beradi. Ko'rsataveradi. Mabodo siz aytgan joydan boshqa chirigan boshqa bo'ladigan bo'lsa, pulini qaytib beraverasiz. Ana. Ana sizlarga. Mana joylarni ham ko'rsatib qo'yilik. Asosiysi Nexia'larda shu joylar chirishni boshlaydi. Xo'p, ta'kid generalidasiz. Generalidan generaliga beraveramiz. Xaridorning talab istagiga bog'liq. Xo'p bo'ladi. Yo'lda qilib aytaylik, xaridorlar bor, ketqizib yormaylik. Tezroq sotaylik. Nech bilyapsiz? Kami bor. Savdo qilishgani yo'q hali. Birinchi bozormi, ikkinchi bozormi? Birinchi bozor. Xo'p bo'ladi. Demak, savdo qilishga yo'q, 4000 kami bor. Variant bormi yo'qmi? Variant yo'q. Bank qilib beraverasiz. Ha. Tirichilibasa bu sizga? Xo'p bo'ladi. 4000 kami bor, egasidan 97-yil ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinamiz. Raqamingizni aytib berasiz, keyin u yoqda o'zingiz gaplashib olasiz. 90-lik 580 33 47. Telegram, Imo, WhatsApp bora? Xo'p. Sarg'i Nexia so'ragan obunachilarimiz qatorida 2-3 ta adashmasam 2 ta bo'lishi kerak mana shunaqa sarg'i Nexia so'raganlar. 2000-yil ishlab chiqarilgan dedi, 2000-yil ishlab chiqarilgan, tagi staloy bo'lgan. Urilgan joylari bormi aka buni? Strashni kaltaklari? Ha, siz ham bilmaysiz. Kaltagi yo'q. Xo'p, orqasini oldini ochib o'raylik buni aka. Bekor yopib qo'ydingda bu endi. So'z tremblyor, akkumulyator holati prostudan ekan bu. Gaz nechtalik aka? Temir metan. Motor rasxodlarichi. Rasxod yo'q. Yo'q, bog' tomonlar ham rasxod yo'q. Hadoylar yaxshimi aka? Modellar o'rtacha. Achi xurponlar bor. Bu prosto gidravlikami aka? Ha. Suyaklari butuni? Tanish ovozlar. I orqasini ochib bizni. Kalta ochiladimi aka bu? Yustalik temir metani pul holati mana. Savdo bo'ldimi bo'lmadimi aka? Qancha savdo bo'ldi? Har kim har xil qilyapti. Sir bo'lmasa. Yo'q, endi sizdan hamon uncha beraman. Ha, demak, kesib. Xo'p, nech bilyapsiz endi buni aka? 38. 3800. Kami bor. Savdo qilishdi.
savdo qilishganda o'zingizga gaplashaverasiz. Xo'p, raqamingiz aytib bersangiz aka. 205 77 50. 90lik? 97lik. 97lik. 205 77 50. 57. Telegram, WhatsApp, Imo bor. Xo'p. Sariq Nexia so'raganlarga yana bitta sariq Nexia 2001-yil ishlab chiqarilgan, tagi salon bo'lgan buni ham. Ha, kraskalar qanaqa bo'lgan aka? Xo'p bo'ladi. Demak, tagi stalloy bo'lgan. Oho. Ochildimi aka? Ochildimi? Yo'q, o'zi anaqa sensor bor-da, unga ochildi. Apichetkasi bormi? Biz ocha olmaymiz shekilli deb o'yladim keyin. Yalla, o'zim ham ochsam yo'qolayapti. Xo'p, sonstramlyor, Atlant akkumulyator, gidravlika. Yangi akkumulyator. Aha, reduktorimiz. Motor rasxodlari qanaqa aka? Rasxod? Sons, endi bilmayman, shu 300. Aytmoqchimanki, motorni o'zimni qilish kerak emasmi? Yangi qilingan. Xadoylarimiz qanaqa? Balonlar yaxshi, xadoylarchi. Xadoylar yaxshi. Xadoylar ham yaxshi, xo'p. Chexol bor, polik. Xo'p. Isirib tutib ketdim yo? O'zim tutdim. Bu tushib ketargani bu. Kechagi safar yomon tushdi boshimga, lekin borib bittasi uzib ham boradi. Yu. Temir balon. Jinni qilib qo'y dedi lekin borib. Temir balon. Doq etib tushib turibdi-da. Aha, temir balon bo'lar. Xo'p, bu uyushma nomida, firma nomida. 35 bersa muammo bo'lmaydi. Generalni ham beraveramiz. O'z nomingizda. Generalni ham beraveramiz. Ha, 3000 qancha dedik? 3.5 kam bor. Savdo qilishdimi? Yo'q, endi. Endi variant ham qilib beraveramiz dedik. O'yla, endi turding. Ha, tushunarli. Variant ham qilib beraveramiz dedilar. Shunaqa fikrlar bildirdilar. Gap yo'q. Variantini ham gaplashaverasiz. 3.5 ming kam bor. 2000 birinchi yil ishlab chiqarilgan Nexia 1, sariq Nexia 1 so'raganlarga. Raqamingizni aytib berasiz aka? 99lik. 995. 7284. Telegram, WhatsApp, Imo. Faqat telefon qilishadi. Xo'p. Demak, Tico so'raganlarga Koreyski 96-chi yil ishlab chiqarilgan. To'g'ri, bu urilgan joylari yo'qmi? Urilgan joylari yo'qmi? Bitta qanot almashgan xolos. Qanot almashgan xolos. Aha. Endi kraskasichi? Kraskasi bor endi. Bo'ladi, albatta. Xo'p. Buyoqlarni ko'rsatib o'tamiz. Korobkasini ishlatdik. Koreyski 4-talik. Aha, hozir ko'ramiz uni ham. Gazimiz bormi? 5-taligini bilmayman. 5-tali bo'lsa ham Koreyskidan. Yo, gazi bor buni. Metan? Nechtalik? 30-talik. Zo'r. Motor rasxodlari-chi? Rasxod yo'q. Antifriz? Suv. Suv. Zo'r. Xadoylar yaxshi dedik-a? Balonlar yangi. Xo'p. Chexol bor, polik bor, lenyonin yo'q. Koreyski 5-talik bo'lsa kerak bo'ladi, to'g'a, haqiqatan. 5-talik bo'ladi. Ya, qani buni magnitofon, to'g'a? Yo'q. Yuragini sug'urgandek, yuragini sug'urgandek sug'urib olibsizlar-ku. Chexol, chaklari butun. Yo, bu joylari. To'g'a, o'zingizmi bu yo tirichilikmi? İşlemiydi kendine bu. Ya uzun açık mı orkası? Namangan vloid'nin rakamı deyken. Şette bitti oran mı toka? Çakalı postu. Bitti o izbilen bitti de. Çakalı postu. Emek kimden bitti. Emek kimden. Karındaşlar ki mi? Şumka bu gene gene. Tegi bitti ne? Pası da. Mabud chiqib turganidan bildim o'zi. Yo'pilar. Tanayapmanmi?
30 talik metani var. Temir mi bu tog'a? Demak, bit bularga bezak med bo'ladi-da, to'g'rimi? Bo'ladi emas bezak. Hop. Nech pul so'rayapsiz endi? 18-inchi tushib beradi. Kami bor. Savdo qilishga yo'q hali. Qancha? 1.5 atroflarda kamlik beramiz. Iyi. Qancha beramiz? 700 Yo yo siz qarang. Hozirda o'ylamaydi, xaridor bordi. Sotishni o'ylang birinchi o'rinda. 1800 deb yozib qo'yaveramiz. Siz 1800 kamini so'raveradi. Gaplashaverasiz sekin. Xo'p, raqamingizni aytib berasiz. 94lik. 295 70 30. Telegram bormi? Bor. Hammasi. Gap yo'q. Tiko so'rashgan qadrdonlarimizga 99-yil ishlab chiqarilgan Tiko avtomashinamizni taqdim etamiz. Buni bardavoy keyin tiq etib kali KAMAZ bilan kalla qo'yishgan joylari yo'qmi? Yo'q, KAMAZ emas, yengil mashina bilan. Ha, yengil mashina bilanmi? Mana. Qani, hozirgi kunda GM kompaniyasiga qanaqangi munosabat bildirasiz hozirgi narxlarga? Tarozining narxi. Ha. Maqsin endi. Maqsin. Maqsin endi. Mana bol odamlarda pul ko'p. Ha, olaveradi-da, to'g'rimi? Ha, xo'p, motor rasxodlari qanaqa? Motorlari zo'r. Motorlari zo'r. Antifriz? Motorni ichi pechat. Antifriz yangi, antifriz. Xo'p, akkumulyator yangi. Karobka nechtalik bunda? 4-talik. 4-talik karobka. Ovoz ham chiqarmaydi. Ovoz chiqmaydi. Kungani bilmaysiz-da, shunday ketyapti. Ali, deb o'tamaydi-da bu. Deb o'tamaydi-da bu. O'tashini ham ko'raverasiz. Ishlaydi. Balonlari zo'r. Xadoylari zo'r, bayonlarini ko'rsatamiz. Salonda Anjonga borsangiz, go'zal deyishadi ko'proq. Mana. Anjonda nima istayapsiz deydi. Ha, go'zal ham deydi-da. Choklarini ham bir ko'rsatib qo'y. Akamga bir marta ko'rsating. Moskvada o'sha orqasini ochib ko'rsataylik buni. Uyat bo'lsa ham bir ko'rsatib qo'yinglar. Katta mashinasi bu. Bu Qo'qonni Bag'dodda mashinasi. Vo. Bag'dodda mashinasi. Nima ot kuchli ichida? 41 ot kuchli. Ot kuchiya? Bitta ot bilan almasa. Gap yo'q. Xo'p, dokument nomingizdan? Hozir telefon bo'ladi. Gap yo'q. O'zingizni ko'rib o'q telefon qilmanglar-a. Xo'p. 2600 kami bor. Kami bor. Shu 2250 savdo qilishdi. Bermadingiz. Bugungi kunda. Hozir. Berish kerak edi-da. Yo'q. Savdo bo'lmayapti-yu. Siz menga o'tamisiz, ayiqqami? O'zim ham o'rtoq bo'la olmay qolyapman har zamonda. O'zimga o'zim begonaman. Vaqt talab bo'lsa, nima ham kelyapti qarindoshim, o'zi pul so'rab keladi. Buni ham olib qo'yasizlar, u yusimdan yig'ib yuradi-da bu. Ha. Qarang. 2250 ga bermadingiz. U tirichilikka, to'g'rimi? Siz naqiga berasizmi shuni? 2250 ga? Yo'q, dehqonlarga. 2350 ga beraman. Hech bo'lmasa 300 ga deng. 350 ga desa? Ha. 300 so'raydi-da. Ha, ana sizga aytdim. Gap yo'q, demak telefon qilishaveradi, variantini ham qilib beraverasiz hozimiz, ha? Kameram ekan deb o'ylabman. Kamera u yerda olam. Bo'ldi gap yo'q. Raqamingizni aytib berasiz endi. 99lik 993 52 52 52 ha 52 51 ha birmi ketmagan orqaga xo'p bo'ladi. Demak do'stlar, Cobalt so'raganlarga Cobalt avtomashinasi 2015-yil ishlab chiqarilgan avtomat korobka 261 ming yurgan kraskasi mana shu joyda mana shu yerda ozgina ozgina petnosi bor dedik. Kichkina keyin naryoqda petnosi bor dedik ozmoz. Mana bu yoqlarini ko'ringlar. Tog'a rosa bezatilgan-a? Juda minnatdorman. Avtomat korobka. Xo'p, 1.5 obyom motor, motor rasxoti yo'q dedik. Motor ochilganmi, ochilmaganmi, tog'a? U klapanlari qilib qo'yildi, tayyor. Aha, xo'p. Ularda dabiyu, albatta. Xo'p, mana reduktorimiz. Mana konditsioner. Abis mana. Demak, motor rasxodlari yo'q. Gazimiz 90 talik temir metan. Bu yoqlarini ko'rsatamiz.
balonlar yenge, hadoylar zor dedik. Biyolarını kursamız. Çihol var, poli. Lenyonun kılış gereken. Tortunç başısı, avtomat karabka mı? Biyolarını kuruyelik. Babam mı? Oğlu ne kiken bu? 90 talik bana temir metanı benim biyolarım. 90 talik temir metanı. Sapaskası yok ekan bunu. Hoş. İyi ana. Açık şekilde alış mısın? Hop, tog'a zapaskasi yo'q ekan-da buni. Yo'q bo'laveradi. Aka mana shiftdan buni qildik. Hop. 8,5 ming kami bor deyapmiz. Ushbu avtomashinamiz 2015-yil ishlab chiqarilgan, 261 ming yurgani, 8 mingga naqsanasi berib yuboramiz. Petno kraskasi ingiz mana shu joyda bor. Mana shu joylarda bor dedik. Mana shu joylarda qo'l bilan ko'rsatdik. Qolgan joylar radno dedik. Bank xabar uramiz oldindan 4 ming bersa bo'ldi, qolganini bank xabar uraman dedilar. Ushbu avtomashinamiz. Tog'a raqamingizni aytib berasiz? 90? Ey, ota, sen 99 lik. 390 25 26. Telegram, WhatsApp bormi aka? Bor-a? Xo'p. Damas bir so'raganlarga 2005-yil ishlab chiqarilgan Damas bir avtomashinamizdan sumkani boshladik. Birgalikda tanishib chiqamiz. 2005-yil ishlab chiqarilgan Moz korobkasi. Zatni mosti ozmos. Korobka stasi. Zatni mosti korobkada ozmos ovoz bor. Ha, hadoylar yaxshi dedik. Motor rasxoti? Motor rasxoti yo'q. Yo'q. Motor qilingan bo'lsa kerak. Xo'p. Endi kraska bir sidirga bo'lgan dedik. Bu haligi ikki hamas bilan kalla qo'yishmaganmiz qilib. Ayşe joylarini bir ko'rsataylik ana. Suyuklar butun. Chihol yangi polik var. Yelyonin. Yasatilgan shekilli ham yo'q. Zo'r. Xo'p, bu yerni ham bir ko'rsatib qo'yamiz restorlarini. Suyuklar butun, shaklarini ham ko'rsatib qo'yaylik. Maqsadga muvofiq bo'ladi shu joylarni ko'rsatib o'tib kelsak. Xo'p. Generalga beraveramizmi aka? Beraveramiz. Xo'p. Yo'q, ochib turasizmi? Ha. Nechta so'rayapsiz endi mana aka? 34 million yo'qmi? Bilaman, siz unaqa qimmat firishmassiz, bilaman. Yo'lda qilib aytsak, har dori bor, sotib olaveramiz. 34 million kami bor. Savdo qilishdimi? Savdo 32 million qilishdi. Bermadi. 32? Ha. 1000. 3200 qilishdimi? 3200 qilishdi. O'z dollarga to'g'ri kelib qolyapti o'zi. 3200 dollar qilishdi. 3200 o'rgansiz 5 ga boradi. 3500 dollarga. Tushunarli. Qisqasi telefon qilaversiz, gaplashaverasiz senga. Varianti bormi yo'qmi aka? Yo'q, varianti yo'q. Varianti yo'q. Gap. Endi yetmay qolganiga bir oygacha qilib yuraverasiz, to'g'rimi? Xo'p. Raqamingizni aytib berasiz. 91 lik. 681. 682. 81 61. 81 61. Endi bir narsa degani to'g'risi men tilim ojiz. O'zlaring gaplashaverasizlar, sekin. Damas so'raganlarga Damas 2008-yil ishlab chiqarilgan 10 dan 15gacha so'raganlar ham bor. 2008 kraskasini orqasida ozmos chaqachqolari bor dedik. Bir 10 paroglarda bor. Bir 10% bor ekanda, nima aka? 10-15%. Xo'p, mos korobkalari qanaqa aka? Mos ovoz bormi yo'qmi? Hadoylarichi. Motor rasxodlari. Motor yangi. Yangi qilindi, xo'p. Titkadan chiqqan yo'q dedik. Chiqarildi ekan. Balon yangi dedik, hadoylar yaxshi. Chihol polik qilib olish kerak ekan. 312 ming yurgani. Bu halol yurgani aka? Halol yurgani bu. Bu yoqni ochib olarkanmiz. Mana ko'ringlar chaklarini.
yolarını ko'rsatamiz. Gazda 100 talik temir met, 65 talik temir metani bilan bu yo'llar toza mana. Aka sado bo'ldimi? Sado bo'ldimi? Savdo olayga odam telefon qilsa o'zini savdosini tushirib olamiz. Aha, nechta pul so'rayapsiz siz? 5000 dedingizmi? 5.5 ming. Kami bor. 5700 dan chitcha tushib beramiz. Aha, 5700 dan ozmos tushib beriladi. A variant qilib berilami aka? Chitcha yetmasa 2-3 oyga variant beraman. 2-3 oygacha variant qilib berilaveradi. Variantni o'zlaringiz gaplashaverasizlar. Xo'p. 2008-yil ishlab chiqarilgan 5700 ozmos kami bor. Yurgani 300 qancha miyam dedik? Hozir esimda qolmadi. Qisqas kraskasi bir 10-15% bor. Raqamingizni aytib berasiz aka? 90lik 306 2 42 Telegram WhatsApp imo bor aka? Telegram WhatsApp imo Telegram bor. Telegram bor. Xo'p.